yana bir tong. Bu kun poytaxt yoshlari markazi yangi loyihani tarixga muhrlashga hozirlanmoqda. Erta tongdan jonli ijroda omadini sinab ko'rishga kelgan ana shunday yoshlarni birma-bir ro'yxatga qayd etayotgan maxsus kiyimdagi yigit-qizlar Respublika yoshlar ovozi festivalining mezbonlari, ya'ni Yoshlar ishlari agentligi Toshkent shahar boshqarmasi 24-25 mart sanalarida tanlovni o'tkazish uchun startga shay. Bo'zatov iqtidorlarni kashf etadi shiori poytaxti Azimdan 223 nafar yoshni katta sahnaga chorladi. O'zining kuchini, qudratini ko'rsatib kelayotgan maqom san'ati targ'iboti bor, estrada targ'iboti, opera targ'iboti, nafaqat bu emas, hamma yo'nalishlarni qamrab oladi. San'at bor, madaniyat bor, hamma yo'nalish. Bu juda katta biz yoshlarga qanot, yanada ko'proq mehnat qilib o'qish, ustozlardan ko'proq bilim olishimizga undaydi albatta. Bugun qanday ijro tayyorlab keldingiz? Xalq kuyi Xurshid g'azali bilan Segoh degan ash bilan tayyorlab keldim, lekin hozir Segoh emas, agar so'rasangiz mabodo. Qashqachay sartkanom degan shular bor. Maqomni ichida juda chiroyli ashul shuni ijro qilib beraman agar. Marhamat. Nozaninim ne ajab harda menga nozaylasan. Nozaninim ne ajab harda menga nozaylasan. Tavki bu ishdan meni ishq ichra mumtozaylasan. Respublikamiz bo'ylab o'tkazilgan tanlovning so'nggi kastingi poytaxtda eng ko'p mahoratli ijro aynan shu yerda. Binoning har bir burchagi musiqiy cholg'ular bilan ovoz imkoniyatini sinab ko'rayotgan festival ishtirokchilarini mahoratidan darak bermoqda. Annam ijrochilik yo'nalishi bo'yicha qatnashmoqdaman. Juda ham hozir hayajondaman, chunki meni galim ham yaqin qolmoqda. Bu festivaldan juda ham o'zimga nima deydi bir yaxshi imkoniyatlar kutyapman. O'zim ustimda yanada ko'proq ishlash, shu Qoraqalpog'istonga Bo'zatov degan joyga hech qachon bormaganman. Kelajakdagi poydevorim uchun shu festival menga juda katta imkoniyat. Bu festival mening birinchi qadamim. Talabalikdan birinchi qadamim boshlandi. Endi xudo xohlasa, keyingi festivallarga ham o'z kuchim bilan yaxshilab tayyorlanaman. Jonli ijro eshitsak. Echirasi tobonimov. Oshiqlari hayroni. Yo'q taqatti hijronim. Aylanaman ey. Vasliya davo aylan. Yoshirdi yuzini mendan xayol bahona qilib. Yoshirdi yuzini mendan xayol bahona qilib. Niqobin olmadi eldin ibo bahona qilib. Niqobin olmadi eldin ibo bahona qilib. Sahna atrofi bomboş. Faqat hakamlar hayati baholash uchun ashulalarni birma-bir tinglamoqda. Tasvirga olinayotgan ishtirokchilarning ovoz imkoniyatlarini to'liq eshitish, ularni chalg'imasligi va hayajonlarsiz bir qo'shiqni jonli ijro etish uchun qulaylik yaratish maqsadida shunday tartib o'rnatilgan. Biz esa sahna ortidagi qatnashchilarning fikri bilan qiziqdik. O'zingizni ijroyingizdan ko'nglingiz to'ldimi? Albatta. Endi hakamlar baholarini beradilar va shunga qarab natijasini kutamiz. Bilasizmi, hozirgi paytda bizga berilgan barcha imkoniyatlardan hozirgi paytda biz faol qabul qilyapmiz va hozirgi konkurs chiqqandan men juda ham xursandman, chunki ko'p ovozlar O'zbekistonda hali kashf etilmagan. Hey!
tumanidagi 9 insonli musiqa va san'at maktabida estrada vokal yo'nalishida o'qiyman. O'z mahoratimni ko'rsatish uchun, o'zimni sinab ko'rish uchun keldim men bu yerga. Ambozatovga borish xohlayman. Sababi birinchi o'rinni olish bor. Keyin mani o'zi eng katta orzuim qo'shiqchi bo'lish. O'zimni san'atimni, o'zimni mahoratimni boshqalarga ko'rsatish. Mana shunday ishonch va o'ziga xos imij yaratib kelgan san'atimizning davomchilarini ko'rib, bu tanlovda ular g'alabaga erishish uchun katta maqsadlar qo'yganini guvohi bo'lish mumkin. Keling, ulardan yana biri bilan tanishtirsak. Men estrada yo'nalishida qatnashyapman, Xudo xolasa, yutaman. Assoshman tayyorlab keldingiz? Men Jasmi Eskishahar guruhini, Oqbilag'i oyim Toshkentlik qo'shig'ini tayyorladim. Keling, bir qisqacha aytib bera olasizmi? Albatta. Oqbilag'oyim Toshkentli tomog'ini tagi, marjonli oqbilag'oyim Toshkentli tomog'ini tagi, marjonli o'ynamaydi, kulmaydi, akasini qadrini bilmaydi. O'ynamaydi, kulmaydi, akasini bilmaydi. Men yutib shu bozatovga bormoqchiman. Niyat bor, albatta. Altıdan 30 yoshgacha bo'lgan ijrochilar nafaqat sahnada balki kutish zallarida ham bir-biridan o'zishdi. Bu yerda o'tirganlar zerikishmadi desak yanglishmaymiz. O'zingiz bir tinglang. Akadem vokal yo'nalishidan, opera yo'nalishidan 101-chi ishtirokchi bo'lib qatnashyapman. Kutish qiyin emas ekan. Har bir qancha kutish bo'lsa shuncha shirin deydi-yu. Hayajon bilan shirin kutib o'tiribmiz. Bugun qanday ashula tayyorlab keldingiz? Bugun Tolibjon Sodiqovning Bulbul asarini tayyorlab keldim. Kel sevganim, yo'llaringga gullar poyandos. Iqtidorli bolalar akademik litseyini birinchi bosqich talabasiman. Bu festivalga qatnashishimdan maqsad o'zimga do'stlar orttirish va tajribamni yuqori darajalarga olib chiqish va Bo'zatovga yo'l olish shuni maqsad qilganman. Bugun qanday ashula tayyorlab keldingiz? Bugun Etmasmidim nomli qo'shig'ini tayyorlab kelganman. Fuzuli g'azali bilan Etmasmidim qo'shig'i. Bu jonlarni ota-onalarga aytmaysizmi? Ular sahnada kuylayotgan nabirasidan ko'ra ko'proq hayajonlanib, yoshlarni kuzatib, o'zlari ham baho berishmoqda. Sahnaga qaytsak, endigina 5 yoshga kirganlardan tortib 30-chi bahorni qarshilashga tayyor turganlar, ya'ni yosh ijrochilarni festival imtihoni charxladi, kamchiliklariga ko'zgu tutdi, ruhlantirdi, xullas salohiyatini ko'rsatishga imkon bo'ldi. Mana shu Toshkentda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida 1-kurs talabasiman. An'anaviy xonandalik yo'nalishida tahsil olyapman. Bugungi festivalda Xudo xolisa chiroyli ijro qilib, Qoraqalpog'iston Respublikasiga borib, oliy o'rinlarni olib, ota-onamiz yuzlarini yorug' qilib qaytib kelish niyatidamiz Xudo xolisa. Bugungi ijrom Xudo xolisa Shashmaqom rost maqomidan talqinuvchi shoh ijro qilaman talqinuvchi shohni. Chuyg'al behud meni ul chashmi avru keltirur sohri dur kim nitay tibran
sabir mukil tur. Biz esa hakemler jamoasida fikr olishga qiziqdik, chunki ular har ikki kunda bir hududni yakunlab, yana ertasida boshqasiga yo'l olishib, 9:00 da esa baholashga shay holatda hududlarda ish olib borishdi. Bu gal esa ular Toshkent sahnasidagilarni saralashga g'albirni tayyorlab turishibdi. Toshkentda ham estradniklarni eshitamiz, juda ham ajoyib estradniklar bor ekan. Hozir ko'p ishtirokchilar kelyapti, sahna madaniyatini ham ularga ozgina tushuntirib qo'yish kerak. Etayotgan asarlari endi shuncha joydan ko'p uzoq joylardan kelayotgan bolalar bor, nima deydi, tanlangan asarlar so'zlari, yo'nalishi, ijro etayotgan o'zi ijrochini ijro etayotgan tonlari, o'sha tonlarni ham to'g'rilab kelish kerak. Bu tanlovni yutuq taraflarini aytadigan bo'lsak, tanlovda qatnashgan ishtirokchilar o'ziga juda ham katta maktab oladi. O'zini ustidan ishlaydi hamda botga kelib o'zida nima kamchilik tushunib, o'ziga to'g'ri xulosa qilib, keyingi tanlovlarda xudo xolasi yana ham yaxshi ijrosi bo'ladi. Maxsus bannerlar atrofida festival bo'yicha munosabat bildirganlarning fikridan ham ma'lumki, tanlov maqsadiga yetdi. Bu yerda oldin erishilgan yutuqlar va maqtovlarning ahamiyati yo'q, maqsad bitta, mahoratlilarni saralash xolos. Mana bugun aynan shu hududiy bosqich saralash bosqichi bugun Toshkent shahar yoshlar markazida tashkil etilmoqda. Mana ko'rib turganingizda yoshlarimiz juda ham shijoatli bir-biridan o'tishga harakat qilmoqda. To'g'risini aytsak, bunchalik kuchli darajada bo'ladi degan o'ylamagan edik. Shunaqa yoshlarimiz bilan faxrlansak arziydi. Buzatovda o'tadigan respublika festivalida ham aynan Toshkent shahar yoshlari, aynan Toshkent shahar yoshlar ovoz festivalida g'olib bo'lgan yoshlarimiz respublikada ham g'olib bo'ladigan umiddamiz. Poytaxt yakun yasash rejalashtirilgan kasting ham nihoyasiga yetdi. Qoraqalpog'istonga boradiganlar e'lon qilingan fursat yaqinlashgan edi. Xo'sh, biz tanishtirgan yoshlar orasida ular bormi? Ana shu savolga javob izlab ijodiy jamoamiz bilan natijalarni biz ham kutdik. G'oliblarni saralash qiyin bo'lgani tayin. Poytaxtning ko'plab san'at kollejlari, litseylari, shu yo'nalishdagi oliy ta'lim muassasalarining talabalari iqtidorini ko'rsatgan edi-da. Keling, ikkinchi bosqichga, ya'ni hududiy konsertga va respublika bosqichiga yo'llanma olganlar bilan tanishtirsam. 15 yoshgacha bo'lganlar orasida baxshichilik va an'anaviy ijroda Sevinch Javliyeva, operada ballar kamligi sababli g'olib aniqlanmadi. Estrada yo'nalishida xuddi shu yosh toifasida Firdavs Avezov, mazkur yo'nalishda yana bir g'olib Mariam Cherkashinalar g'alabaga erishdilar. Da 30 yoshgacha bo'lganlar orasida baxshichilik va an'anaviy ijroda Yunus Rajabiy nomidagi musiqa va san'at instituti talabasi Asqar Temirov, operada O'zbekiston davlat konservatoriyasi talabasi Xadicha Imomnazarova, estrada yo'nalishida O'zbekiston davlat konservatoriyasining yana bir talabasi Dilshod Jaloloflar birinchi o'rinni olishdi. Slowly shine a fire, just an old sweet song.
hafta maxsus ko'rsatuvimiz orqali yurtimizning 14 hududidagi g'oliblarni sizga ijrolariyu iste'dodlarini ko'rsatishga harakat qildik. Eng muhimi, san'at dunyosi jonli ijroda kuylay oladiganlar bilan boyidi. Davlat rahbari tashabbusi bilan O'zbekistonimizga keng quloch yozgan yangi loyiha yangi yuzlarni, asl iste'dodlarni birlashtirishda o'z so'zini ayta oldi. Mahorat maydoni bo'lgan tanlovning navbatdagi bosqichida, ya'ni gala konsertlarda Respublika yoshlar ovozi festivali kastingi g'oliblari o'zlarini yana bir bor namoyon etishadi.